Jigarlar, meni sizlar uchun juda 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 ham yomon xabarim bor. Bugun mani uyimga zombi apokalipsis bo'ladi. Shuning uchun men hammasiga tayyorgarlik ko'rib, shu короче, tushunasizlar nima qilish kerakligini. Xo'p, короче, o'ylashda foyda yo'q, ular ertaga keladi. Ertaga kechasi. Shuning uchun biza hozir mana shu yerda obsidian bilan o'ramiz. Obsidian. Va videoni oxirigacha kuzatib turinglar va videoni oxirida man shu o'ynab turgan Minecraftni sizlarga qanday tortishni o'rgataman. O'sha otinini hozir birinchi devor bilan o'raymiz uni. Ikki qavat bo'laversin. Mana shuncha kichkinaroq. Ikki qavatli. Oppa, oppa, oppa. Mana shu yerda bunday yana. Yana. Bir, ikki, uch, to'rt. Bir, ikki, uch, to'rt. Oppa. Yana bitta blok. Hozir birinchi mana bunaqa qilib o'rab tashlayman. Oppa, oppa, oppa. Короче, qurib olsam chaqiraman. Короче, mana devorni ham qurib oldik. Endi bu yerga tuzoqlar o'rnatishimiz kerak. Misol uchun menga lava kerak bo'ladi. Lava nimaga kerak? Mana uni olamiz. 3, 1, 2 paqir lava kerak. Yana bu yerda yana inventarga siqqancha olamiz. Olib bo'lay ikkinchi. Menimcha shunchalar bizga yetib qolsa kerak hozir. Hozir. Mana yerda bir blokdan yerga ko'rib chiqish kerak. Nimaga? Chunki agar kovlab chiqmasa hamma yoqda yoqib yuboradi bular. 2 blok kovlanib ketdi. Mayli, hech nima qila qolmaydi. Yana 2 blok kovlanib ketdi. Bo'ldi mana. Hozir. Короче, o'tgan videoni ko'rdilaring, One Punch Man haqida videolarim. U sizlarga yoqdimi? Kommentariyada fikrlaringni yozinglar. O'tgan safar bitta kommentariyani men o'qimay ketibman. O'tgan safar bitta bola o'ynab turgan Minecraft izotini ayting deb yozib yuboribdi. Videoni oxirigacha ko'rsalaring bilib olasizlar. Tag'in gapim noto'g'ri bo'lib qolmasin. 100 ta bo'lishimizga atigi bir dona obunachi yetmayapti. Iltimos, obuna bo'linglar. Nima qiyin ishmi? Bitta uni shipaq shipaq knopka ham bas. Bitta g'irt gnida turgan. Oppa, oppa. Ye, o'rgimchak. Oppa. Iltimos, obuna bo'linglar. Nima problema? Problem bo'lsa aytinglar. No problem ku axir bu. Ashkim cho'k pardon, don, ashkim cho'k pardon. Bugun qizlar tantevaru cho'k cho'kvar. Yinada, bir balo, bir balo, bir balo. Ashkim cho'k pardon, don, ashkim cho'k pardon. Agar mabodo creeper kelib qolsa ham, mana meniki obsidianni itam qilolmaydi. Bo'ldi ana. Endi adashmasam mana shu yerga tiqib qo'yaylik. Mana. Hozir bunday qilib 2 blok kovlaymiz. Chunki nimaga? Bittasidan bo'lsa ikkinchisidan kiradi mana. Bir paqir lava qo'yib qo'yamiz. Yana 3 blok kirib, yana bir paqir lava. Hozir. Mashqa ham, mashaqa ham bitta lava. Yana 2 blok yuramiz. Qo'yamiz lava. Yana. Yastab. Yana 2 blok yuramiz. Bitta qo'yamiz и lava. Shunday qilib Endi yana bitta qo'yamiz. Uni ichiga lava. Hozir yana 4, yana jicha qoldi. Mana shu и yana bitta joy. Vay, g'ijim. Birinchi hammasini bunday qilib oldik, keyin maza qilib pista chaqqanday qilib o'tirib. Vay. Qaytarib joyga qo'yamiz. Hozir vay, yana bir ikki paqir olib olish kerak. Ikki paqir lavam qoldi xolos. Bir paqir. Hozir yana bir ikki paqir olib olaman. Kompost qilamanmi? Mana ikkita kompostni nima qilaman men? Mana uni o'rniga olay, mana uni o'rniga lava. Menimcha shuncha lava yetib qolsa kerak, tag'in bilmadim. Ana ertaga kechqurun keladi adashmasam bular. Hozir tunda o'tkazib yuboraman. Oh, bale. Xayrli tun, spokойной ночи. Mana turdim, bo'ldi. Uchamiz. Adashmasam bular qo'yilgan, ha? Qo'yilganmi sanga ekan? Qo'yilgan ekan. Sangach. Bunda ham qo'yilgan, bunda ham. Endi men lava qo'yyapman, to'pga o'xshab. Endi bunga bunday qilib, bunday yana mana shu yerda balodir bor-da. Hech balo yo'q ekan. Stop. Uyim qalay 10 balli sistemada yozib ketinglar. Hozir mana it baliq. Yana mana shu yerga 2 blok. Bu yerda o'zi bormi? Bunda o'zi bor ekan. Mana shu yerga bitta qo'yib yuboraylik, mayli. It baliq ham bo'lmaydi. Hozir mana 2 blok. Bo'ldi. Menimcha hammasi tayyor. Endi bularga redstone adashmasam o'tar-a? Hozir. Bizga bitta redstone, bitta redstone qaytargich. Mana. Birinchi aytgancha lavani o'rniga richak kerak. Stop, sen xavotir bo'lasan. Birinchi hamma joyga shu qonni o'rnatib yuboramiz. Nima ikkalasiga qo'yapman, chunki ba'zilarida shunday bo'lib qolganda ana hammasi ko'ryapsizlarmi mana. Voy, men qaltirga ketyapman nimagadir, mayli. Jangni boshlash kerak. Kamon bor, hozir. Hozir hammasi adashmasam lava. Ana lavaga tushyapti. Bunday o'tirib olay, necha qo'rqyapman. Bularni orasiga tushsam 100%, 100% tirik qolmayman. Shuning uchun bunday qilamanda. Bitta sakrab turib, yana bitta sakrab turib, keyin esa bunday chapga burilib yuborib, yana bitta bunday, yana bitta bunday, bunday, bitta sakrab turib, Galembek brat, yoying hammasini. Do'g'agansiz. Oyoq qo'lim qaltirayapti bular bilan urushib. Bittasi lava bilan ko'tarilyapti oldimga. Jigarlar, 10 ta layk yig'ib bersalaring, yana bir marta shunaqa qilaman. Ana yerda yana FUT finontasi bor. Galem yoygani ketyapti. Mana bitta tushuvchi. Hani ma. Yo. Mana bitta uryapman. Yo, ma yo. Bular bilan urushaverib, ha, ur, o'zing o'lasan, mani ursang. Jonini ketkazamisan ukam, IQ yetmaydi, o'lib ketasan, bor yo'qol. Sen bilan majaqlashib o'tirib. Yo, ma yo, spawner. Buni sindirish kerak. Talpa qilib yuboryapti bular. Bunday jicha surilishi kerak. Jicha bunday olib ketib turamiz. Bitta sakrab, ana endi bemalol sindiraveraman. Ana sindi. Voy voy yo. Hozir endi o'tiramizda. Mana shu yerga buni bunday qo'yib, qoch, qochinda. Qoch deyapman. Qoch yo'qol. Qoch. Ma yo'qol. Bor yo'qol. Hozir mana. Ana suril. Suril. Ma. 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 Rossa bu. Ночь, ночь degan ashulani eshitganmisizlar? Men eshitganman. Eshitganim uchun sizlarga aytyapman. Lekin maksimal tez qilish kerak, bo'lmasam bular oldinga chiqib oladi. Lekin bor yo'qol shapaloqcha. La ana. Ukam qarachig'ini chiqardi. Mana. Shi. Men yovuz odamman. Qochib tur. Ana bo'ldi. Yo, ular kelishga ulgurdi. Yaramas meni urmagan deydi. Shapalaqlar menimcha meni tinch qo'ymaysanlar. Bitta galimni qilib olay. Galimni. Ana galim yoy ulardi. Arqonga qara. Bo'ldi. Menimcha ular qolmadi. Yo'q. Anitroda ham yo'qmikin, ha? Teparoqqa chiqaychi. Mana yana bittasi. Nima deyapman? Oppa. Yana bitta bor ekan bu yerlarda ham. Senisini ham o'ldiraman, hammangni o'ldiraman. Urug' oymog'ingni olib kelmang desa. Stop, loymi bu? Loy ko'rdimmi? Hozir qayerdadir 100% loy ko'rgandek bo'libman, ha mayli. Gulzor ekan. Uni suv ham yo'q. Vatir. Ana bitta gnidacha qolib ketibdi. Senisini ham o'ldiraman ukam. Bitta ikkita ekan. Shapaloq. Uka, men sen bilan birga bir urushgani ko'rdim. Bo'ldi. Aslahalarni yechib tashlayman. Bitta olmani g'archillataman. Ke, erkachasiga jangni xohlasanmi sen ham? Ana keldi. Mana men seni kamonga yoyaman. Nimagadir vashsha ko'p jonni olyapti bular. Mana, bor yo'qol, sen bilan mijaqlashishga vaqtim yo'q. Ketdim qishloqlarni o'ldiraman. Yo'q, endi kim maniak? Voy, voy, tushib ketyapti. Endi kim maniak? To'g'risi. Endi kim maniak? Qishloqlarda bormisizlar? Men kelishim eshitib hammasi cho'ta oyoqni surdi. Qaytasanlar? Debet bo'mbo'sh. Qishloqlar nol. Bo'pti. Qurib ketguncha men uni yoqib ketay. Oppa, endi oyoqni surish kerak bazaga. Oppa. Temir bizga umuman hozir kerak emas. Oppa, mana daraxtni bitta cho'p bor edi. Nima ketgan boltam yo'q. Hozir temir bolta yasaymiz. Ikki donasi manimcha yetadi, ha, yetib ortadi. Ichini nariroqqa suray. Mana bizga keraklisi mana temir bo'ldi. Vohoho. Endi mana chopaman. Bo'ldi, endi uyimga bir balo qilib kirib olishim kerak. Olovga qarshi himoyalik bor, lekin yana g'achlatib qo'ysam hech balo qilmaydi. Lavadan ko'tarilaman keyin. Naqadar action kadr bo'ladi. Давай, lavadan ko'tarilamiz. Chiqolmayapman, bir blok yetmayapti. Раздатчик kelmaydi mana. Ana netdan temir bilan chiqaman. Temirim ko'p. Hoppa. Endi ana. Hoppa. Ana. Xo'sh do'stlar, bugungi menimcha juda ham action o'tdi. Meni o'ylashimcha bugun vashsha zo'r o'tdi. Xo'sh, endi sizlar mendan ko'p so'ragan narsani qilaman. Boshlanishiga bizga mana unaqa Google Play, ya'ni Play Market degan narsa kerak. Uni ichiga kiramiz. Hozir poiskga boshlang kerak. Hozir poiskga kiramiz, keyin poiskga bunday bosganingizdan keyin mana Minecraft deb yozasiz. Minecraft deb yozamiz. Yozganimizdan keyin bunday pastga tushsangiz mana bunaqa World Block Minecraft degan narsa turadi. Uni ichiga kiramiz. Bor yo'g'i 28 megabayt. Yaxshi narsa lekin. Menga qanaqadir narsa ham berishibdi. Novichok. Cho'tki bo'pti. Короче, uni tortamiz и o'zlaring bilasizlar, o'ynaverasizlar, kayf o'yin. И sizlarga bitta narsa, meni kanalimga obuna bo'linglar, 100 ta bo'lishim kerak. Endi maqsad 110 ta. Bo'pti, xayr, chao, kakao. Xayr.